So'nggi 2 yil ichida estradamizda ko'plab yangi nomlar paydo bo'ldi. Ular orasida Sevara ham bor. Xonanda doim muhabbat mavzusida kuylaydi. Uslub arab yo'nalishlariga yaqin, o'zgarishi tinglovchilar ham bor. Lekin ularning sonini ko'paytirish uchun ijod qilish kerak. Hozir ishlardan bittasi haqida xonanda gapirib bermoqchi. Shunchaki sevarmiding sevmasdan, shunchaki yonarmiding yonmasdan. Yolg'on va'dalarga nega meni ishontirganing? Demak, uning ijodida yana yangi qo'shiq paydo bo'lmoqda. Taronaning birinchi muxlisi Sevaraning o'zi. Xo'sh. Qo'shiqdan. Mana yangi yildan yangi taronalar bilan kirib keldik. Taronamizning nomi shunchaki deb nomlanadi. Aranjirovka o'zbekchasi nima? So'z va she'ri Mirziyot Nurmatovga tegishli, musiqiy sayqali esa Jamshid Abdunazarovga. Kadrlardan bilish qiyin emas. Klip Moskvada suratga olingan. Qiziq ma'lumot. Sharof Muqimov ham Sevara ham deyarli bir xil vaqtda ijodiy safarga chiqishgan, lekin buni o'zlari bilishmagan. Syomka uchun boshqa-boshqa joy tanlangani ularning yutuqlari deyishimiz mumkin. Klipimizga to'xtaladigan bo'lsak, klipimiz rejissyori Dilmurod Karimov, operator Sanjar Sabirov. Bunaqa savol tug'iladi, nega aynan Moskva shahrida yoki chet elda O'zbekistonda ham juda ham ko'p hozir mana pavilyonlar ochiq studiyalar ochilyapti, dekoratsiyalar qurilmoqda. Endi bir tomoni bor, men fotograf bo'lganim uchun o'zi asli menga birinchi o'rinda joy muhim. Ya'ni o'sha noodatiy joy, hech qaysi klipga chiqmagan. Bizning kliplarimizda ya'niki o'rmon sahnasi bo'lsin yoki yana qanaqadir o'rmon ichidagi uy yoki qanday dekoratsiya, samolyot, vertolyot, ana shunaqa pavilyonlar yoki shunaqa detallar topish juda ham mushkul. Men har doim kliplarimda harakat qilamanki, noodatiy chiqsin klip. Insonlar ko'rganda bu qayerda olingan degan savol bo'lsin degan faktorga ahamiyat beraman. Kartina ko'zlangan natijani berishi uchun qiyinchiliklarni yengish kerak. Ish jarayonida xonanda va rejissyor o'rtasida kelishmovchiliklar bo'lishi mumkin. Premieradan keyin munosabatlar tiklanadi. Hozir endi yomonlashib boshlaymiz. Yo'q, buni kesib tashlanglar. Sevara bilan ishlash juda ham Sevara bilan ishlash juda ham qiyin bo'ldi. Ikki kun kasal bo'lib yotdim istimana. Lekin rejissyor meni ayamaganligi sababli ham kasal bo'lib qoldi. Yo'q, unaqa deganda nima qilib yomonlayman. Siz yaxshisiz-ku. Bilmanglar. Gapir. Jimmy, gapirmay. Boshqacha. Shunchaki orzular so'ldi, shunchaki yuragim qo'ydi. Bog'imda yangi gul o'ldi, shunchaki davom bo'ldi. Qo'shiq mazmunini ochib berishning eng oson usuli bu klipni voqealar bilan boyitishdir. Ijodimdagi eng qiyin suratga olish jarayonlari bo'lgan klip deb aytsa ham bo'ladi. Qiyin syomka edi, negaki biz o'rmon topdik va o'rmonga 200 metrgacha o'sha pianinani ko'tarib olbordik. -6 gradusda 4 soat trek etishimga to'g'ri keldi. Juda ham yuqqa ko'ynaydi. Bunaqa muzlab qolaman deb o'ylamadim. Sevara partnyorlar borasida ko'p o'ylanadi, ammo to'g'ri qaror qabul qiladi. Bosh rolda esa yosh aktyor Jon Malik o'ynadi. Klipimizda bosh rolni o'zim o'ynadim. Syuardessa rolini o'ynadim. Ko'plar syuardessa bo'lish sizga juda yarashar ekan deb kommentda yozib ketishdi. Premyera har bir ijodkor uchun bayram, bayramni esa ko'pchilik bilan nishonlash kerak. Shunday ekan, o'tkazib yubormang.